oramizdagi ikki yuzdan ortiq kasalliklarni davolash mumk mumkinligini eshitganmiz albatta bizda mana shunday mahsulot bor bu navamen navamen vitaminli majmua tabiiy va bezarar hisoblanadi bu mahsulotimiz quyidagi kasalliklarga davo allergiya belgilarini bartaraf etadi va davolaydi bepushtlikda samarali ta'sir ko'rsatadi qandli diabetga chalinganda umumiy holatni yaxshiladi ikki yuzdan ortiq virusli kasalliklarni davolaydi va viruslardan himoya qiladi osteoxondroz osteoparoz va soch to'kilishlarini oldini oladi va davolaydi oyoq bo'g'im og'riqlarda hamda grishada samarali yordam beradi immunitet pastligida immun tizimni qo'llab quvvatlaydi grematizm tsistit epilepsiyapin patagra eroziya matka miyomasi kista prostatit mastopatiya insult bronxit ateroskleroz gaymorit buyrak kasalliklarida prodantoz pankreatit stomatit oshqozon yarasi anemiya atenoma gemorroy varikoz kengayishi bulardan tashqari yana ko'p kasalliklarda shifo bo'lib kelmoqda tarkibi mikro kristal sellyuloza s vitamini y e vitamini a -vitamina manzilimiz namangan viloyati uyuchi tumani amir tomur ko'chasi o'ttiz to'rtinchi uy mo'ljal uychi tuman tibbiyot birlashmasi ro'parasida